Zorluyor mu tarafı? Bu da bu da şu var ya. Şu zahamadı beyler. Zor oldu. Aç var ki. Ana euro mu? Yaşlı bir rapasa. Yok, kaç sonu kadar? Sakin ol. Değil mi? Şunun çöylü kasal hoş gitti şart mı? Yine turmuş ortağım, oğlum bu ayıp olacağım. Para al geldikte ayıplanır, kamak alındı. Bu 100% tuhmat. Deb hisoblayman ularni pora olmaganliklarini tasdiqlayman. Xo'p. Biz doim halollik bilan yashaganmiz. Farzandlarimizni halol katta qilganmiz. Ota-onamiz, uyimiz kattalari doimiy ravishda o'qitirib kelishadi. Bolam 5000 so'm ham pora, 500 so'm ham pora, 500 ming so'm ham pora. Og'ir tan holatga tushib qolmagin o'zing. Halol yashagin, Alloh rizqingni beradi deb o'qitirishgan. Xo'jayinimni bunaqa ish qilganliklarga umuman mana biz bitta bizmas mahalla ko'y, mana butun shahar shaharda qishlog'imizda shu gap bo'lyapti. G'olibjon unaqa inson emas, pora olmaydi, pora olmagan halol inson deb bitta bizni fikrimiz emas. Mana butun O'zbekistondagi hamma bizni, meni xo'jayinimni shaxsan tanigan, hamma tanish bilishlari ham shuni tasdiqlashadi. Noto'g'ri farzand umuman tarbiyalanmagan, ammo chiroyli farzand. Bu ish bilan shug'ullanayotgan ma'muriy idorani xodimlari ham shunga to'g'ri baho berishsa, xolisalloh baho berishsa, to'g'ri baho berishsa va kech kunda G'olibjon qaytib kelib, mana shunday o'tirishlarda bizni safimizda bo'lsa degan niyatimiz bor. Yurtimiz tinch, osmonimiz safo qilsin. Do'konimiz ham ishlarini qurib bersin. Alloh hamisha panohida asrasin. Shu yerda xizmat qilib yursin, Alloh o'zi nasib bo'lsin. Hamisha Alloh panohida asrasin. Amin.